Bu xotin saniki, onangniki emas. Bu sani nikohingda turibdi. San ikki dunyoda javob berasan. Bu kelin, bu qiz sani tufayli mana shu xonadonga kelgan. Yashaydigan san. Nima qildi? Nima aybi bor? Zino qildimi? Birovni to'shagida ushlab oldingmi? Yo'q. O'g'irlik qildimi? Qo'li ekanmi? Topganingni otasiga, onasiga tashlayaptimi? Yo'q. Nima jinoyat qildi? Nima uchun onang hayda deyapti, san haydashga tayyorsan? Axir sen buni bilasan-ku. Nimaga haydaysan? Haydama, yashasan. Ha, men endi erkakman. Erkak bo'lganimdan keyin bitta gapiraman, tupurgan tupugimni qaytib olmayman deydi. Aytdim, sen kasofat, o'zingki bu tupuging nima bo'lar dedim. Kimsan, bir mahallada ja obro'li odammisan sen, bir ja e'tiborli odammisanki sen, bir o'zingni ja osmonga chiqarib qo'y farishtaday. Nima bo'ldimi dedim. Birovi shuncha haligi qizi, katta qilgan qizi bo'lib, susasini tashlayverasanmi sen?